Assalomu alaykum aziz vatandosh andijonliklarim. Biz bugun Toshkentga yo'lga chiqmoqdamiz. Sevimli Andijon jamoamiz Toshkentning Paxtakor jamoasi bilan ertaga Xudo xohlasa jangga chiqamiz. Shuning uchun u yerga borganimizdagi hamma andijonliklar, u yerda Toshkentdagi andijonliklar ham bizga qo'shilishib, Xudo xohlasa yoramiz. Biz Xudo xohlasa yo'lga chiqyapmiz. Bang'illatamiz, qulog'ini rab qilamiz. Qulog'ini bizga qilamiz. Vodiy bozor uchun andijonliklar Toshkentga, Andijon armiyasi. Anjaliler geldi! Anjaliler geldi! Anjaliler geldi! Anjaliler geldi! Anjaliler geldi! Andijon Andijon armiyasi kelyapti! Andijon armiyasi kutyapti Toshkent. Anjaliler geldi! Anjaliler geldi! Anjaliler geldi! Anjaliler geldi! Anjaliler geldi! Andijon armiyasi kelyapti. Xudo xohlasa Toshkentda ertaga yorug'oy bo'ladi. Dava, Andijon. Vodiy bozor uchun maxsus. Andijon chempion. G'alaba qilamiz. Vodiy bozor nomer 1. Dava, Vodiy bozor.